do'stlar uylaringda qurilish qilasizlar tomlaringga vassadan keyin albatta loy bostirish kerak deysizlar keyin loy bostirish uchun do'stlar moshinada turpoqni olib kel somonni olib loy qildir o'n kishilab odam kerak hashar qildir xullas uni tomga toshib tushir yana xullas shuncha ovoragarchilik bilan do'stlar eng asosiysi ustani bog' abedini qilib ber o'n kunlab ishlaydigan bo'lsa xullas xarajatni bilasizlar endi do'stlar mana bu tomga loy bosilgan ko'ryapsizlarmi yorilib yotibdi natijasini qaranglar do'stlar zamon o'zgaryapti yangiliklar chiqyapti endi tomga loy botishni o'rniga do'stlar ya'ni tomga pena yangiligi do'stlar yozda issiq bo'lib ketadi o'ta saratonda qishda sovuq bo'lib ketyapti to'g'rimi endi yozda o'ta salqin bo'lishi uchun uh, uh, oftobdan kelayotgan issiq kamroq tushishi uchun tomga ko'proq loy bostiray deysizlar misol uchun voho tomonlarida xorazmlarda uh, o'ta issiq kuchli bo'lar ekan shuning uchun tomga ko'proq loy bostirisharekan u holatda bitta minus tomoni bor loyda ya'ni tomiz og'ir bo'lib ketadi ko'p loy bostirganlaringni hisobiga a bu bo'lsa bo'lar ekan tomiz yengil bo'lar <laughs> ekan qancha qalinlikda soldirsalaring ham bo'larekan asosiysi qishda issiq yozda salqin bo'lar kan xullas ushbu xonadonga yetmish besh kvadrat tomga pena yangiligini quyib berishgan namangan viloyati uchqo'rg'on tumanidagi ikromjon akamiz quyib beribdilar <laughs> videoda oxirigacha tomosha qiladigan bo'lsalaring loyga nisbatan yana farqlari hamda sizlar quydirmoqchi bo'lsalaring qanaqa bo'ladi pullari hamda xizmatlar shularni ma'lumotlar berib o'tib ketamiz assalomu alaykum assalo alaykum aka tuzukmisiz yaxshi aka e, mana ko'ryapmiz nima sababdan e birinchi savolimizni beraylik bu tomonga pena yangiligi quyilgan a tomni u tomoniga loy qilingan aka buni afzali tomoni tomga нагрузка bo'lmaydi birinchi o'rinda yengil bo'ladi yorilmaydi keyin asosan yorilganda undan yorug'idan sovuq kirishi mumkin qishda shuni hisobga olgan holda biz penadan tomni quyyapmiz yangilik bu ham endi ho'p quylihi bu oldi tomondan boshlangan shekilli oldi tomondan boshlangan oldi tomondan u yuqori tomonga yuqori tomonga qarab chiqib ketilgan ekan qalingligi besh santimetr bo'lgan buni bu besh besh santimetr bo'lgan agar zakaz bo'ladigan bo'lsa o'n santimetrgacha quyib beraveramiz beshligi nechchi pul beshligi vodiyga 35 besh so'mdan kvadrati agar vohalarga bo'ladigan bo'lsa 45 besh so'mdan 45 besh ming so'ma aka 10 santimetrliklari nechi pul bo'ladi 10 santimetrliklari 45 besh so'mdan vohaga quyib berilaveradi qirq besh ming so'm vohaga quyib berilaveradi endi aka hamma yo'g'i o'zimizdan uy egasidan hech qanaqa narsa ketmaydi suv to'kib bersa bo'ldi и tagiga solgani latasi bor o'zini arzimagan besh ming to'rt ming so'mdan beradi shuni olib berishadi bo'ldi vastani ustidan buni solib penani quyishni boshlayveramiz keyin unaqa ko'p odam ham ketmaydi bunga masalan tom hashar qilmoqchi bo'lsangiz o'nta odam ishchi yollaysiz to'g'rimi bir kamaz turpoq olasiz bunga unaqa rasxod bo'lmaydi uch kishi bir kunda yuz kvadratni quyib qo'yiladi demak uyda ikki kunlab buch kunlab odam boqmaydi uyga ham нагрузка bo'lmaydi ha uyda usta isaekanam h ha endi aka tomga loy bostirganlar ustiga yana pena quydirsa bo'ladimi bo'ladi ustiga pena quydirsa bo'ladi faqat besh santimetrgacha quyib beramiz chunki tomga nagruзkа o'ta слишком bo'lib ketadi chunki u tomshuvoq bo'lgandan keyin o'zi og'irligi boru buni buni ustiga yana o'n santimetr quyadigan bo'lsangiz tom balkalari nagrуzkada dosh bermasligi mumkinda shuning hisobini olib besh santimetrgacha quyiladi ustiga endi bu mana loy tomon aka nimaga bu tomonga pena quyilmagan bu bu tomonini oldin tom shuvoq qilingan ekan shuni hisobga olib uydegasi bu yoqqa emas dedi endi bunga ham quydirmoqchi keyinroq keyinroq hozir buni ko'ryapti agar yaxshi bo'ldi endi yoqdi deydigan bo'lsa bu buyog'iga ham quyib beramiz demak tushunishimiz bo'yicha bu tomga loy bosilgani ancha oldin qilingan ancha oldin qilingan pena keyin mana shu yetmish besh kvadratga qilingan ekanda yetmish besh kvadratga yaqinda qilindi aha buni tepasiga loy bosilganmidi yoki vasa o'zvasani o'ziga materialni solib stea qatirilib pena quyildi ustiga bo'ldi demak tushunishimiz bo'yicha do'stlar bu tomonga vastani o'zi bo'lgan mana kabemalolquyldirilgan ekan ha unaqa tom haligi tomga chiqqanda g'isir g'isir degan ovoz ham chiqmaydi shum ham kirmaydi ichkariga eng главный tomoni chichqon kalamish yemaydi şey bu narsani ikromjon aka mana materialni olib beriladi deyapsiz e, materialdan tashqari salafan ham solsa bo'laveradimi alana... yo'q salafan solsa bo'lmaydi salafan bo'lmayapti biz qilib ko'rdik bitta joyda salafan bo'lmadi materiali o'ziniki yaxshi sifatli chiqyapti oqib ketishlarini oldini oladi shu shu bo'yicha bir boshdan quyilaveradi shu bo'yicha b boshdan quyilaveradi ha endi ko'pchilik aytyaptia taxtam chirib ketmaydimi qanaqa bo'ladi yo'q taxta chirimasligini ham yo'lini qilganmiz har o'n metrga qo'yib qo'yiladi polaten turbadan bo'ldi o'sha yerdan havo kirib turadi o'sha yerdan havo sklaznoy bo'lib aylanib turadi hech qachon chirimaydi garantiya beramiz Tichqon kalamni kalamush yemaydimi aka kalamush tichqon yemaydi misol uchun keyin suvga ham chidamli bu biror joydan masalan tom teshilgan bo'lsa chakka o'tadigan bo'lsa patologizgacha tushib boradi to'g'rimi tom tomshuodam ha to'g'ri. tomgan sari A bunda unaqa emas tomadi o'sha şey o'rnida qoladi bu o'zini suvni bu o'ziga shimib oladi

ho'p mana qarang man tomga mana shuni quydirmoqchiman mandan talab qilinadigan narsalar nima nima bo'ladi suv электричество и tagiga solinadigan materialni olib berasiz bo'ldi boshqa hech narsa kerak emas misol uchun qora qog'oz ham solish shartmi shartemasmi yo'q shart emas materialni o'zi solinadi bo'ldi bu bu material nimaga solinadi shu pena qatib olguncha undan keyin uni olib tashlasa ham bo'ladi endi olishi iloji yo'q qoladi majbur tagida tushunarli kelishuv qanaqa bo'ladi aka kelishuv keli kvadratiga vodiyga o'ttiz besh ming so'mdan besh santimetrlii quyyapmiz agar o'n santimetr menga qalinroq deydigan bo'lsa qirq besh ming so'mdan quyyapmiz o'n santimetrni buni aka quydirib bo'lgandan keyin pulini beradimi oldin berish kerakmi yo'q borib ishga tushamiz shunda ellik foizini berishadi uy egasi ishni tugatganda расчет bolinadi yana bo'ldi ha qarang mana oyogida izlarini ko'ryapmizu ha shunday obuвni taa izi chiqib turibdi ha ha bu endi qancha e, vaqtda qatiydi Xo'p, <laughs> bu quyilganiga 5 minut bo'lganda shogirdlar <laughs> ha, bu yerdan qatnashgan shuni izlari chiqib qolgan agar 5 soatgacha agar bu yerda odam yurmay tursa iz biz bo'lmaydi tekis holatda bo'ladi Qatib qtib qatib oladi endi hozir mana qishda quydiradigan qanaqa bo'ladi qishda quydiradigan bo'lsa гdе 8 soatda qatadi 8 soat havoni pastligi uchun agar sal havolar issiq bo'lib quyosh chiqadigan bo'lsa 2 soatda qatadi bu Yani yursa bo'laveradi bemalol yursa bo'laveradi e, teshilib qolish yumshab qolish degan narsa yo'q yo'q unaqa narsalar bo'lmaydi eng eng en главныйсi yorilmaydi biror joyda yorug'i bo'lmaydi tomni e, endi shu kungacha nechta joyga mana shunaqa tomga pena quygansizlar hop hozir ming kvadratdan o'tib ketdi quyab turgan joylarimiz o'zimizni vodiyda quyyapmiz vaholarga chiqqanimiz yo'q hali e, ko'pchilik endi aytadida aka buni mahsuloti nima o'zi qanaqa ka, nimalar mahsuloti buni oddiy gipis geli bor o'zini и sement suv bo'ldi shuni aralashtirib reaksiyalarni joyiga keltirib quyishni boshlaymiz apparatidada apparatida o'zini apparati bor ha alohida demak sement qo'shilgandan keyin ma'lum miqdorda baribir yana ham mustahkamroq bo'ladi qattiqroq chiqadi qattiqroq bo'ladi zakazga qarab sementni ko'proq köprak qo'sh desa ko'proq ham qo'shib beraeraveradi bu sementni olib beradimi yo o'zimizdan hamma yo'q o'zimizdan ular faqat kvadratiga o'ttiz besh mingdan beradi besh santimetrga demak hozir hisoblaydigan bo'lsa loyga nisbatan yaxshi tushyapti kandabu loyga nisbatan bu ikki foiz arzon tushadi ikki foiz arzon tushadi masalan tomingizni uch millionga tomshuvo qildirmaysizda ikki millionga tomshshuvo qildirasiz pena shuvoq pena shuvo ham yengil ham issiq issiq mana bu joylar demak o'sha yurilgan joylarda yurilgan joylarda demak boshlanishi mana boshlanishi bu yoqdan bo'lganboshlangan bu yoqqa qarab quyilgan quyilishni boshlagan ha tushunarli do'stlar mana quyilgan joyni ko'ryapsizlar natijasini endi uyni fikri qanaqa bo'lyapti uyni egasini fikri uyni egasini fikri yaxshi buyog'ini ham o'zinglar quyib berasizlar deb turibdi buyoq tomshoq qilib qo'yilgan ekan bu ikki uch yil bo'lib qolibdi buyog'i qilinganiga endi buni ustidan yupqa qilib bermoqchimiz besh santimetrdan nechi kvadrat o'zi polniy uch yuz kvadrat demak quyiladigan bo'lsa uch yuz kvadratga o' uch yuz kvadratga quyiladi misol uchun eshakda bilinibdimi mana videoda boshida aytib o'tib ketgandimu yozda tomga yaxshi loy bosilmasa issiq kuchli o'tadi issiq h to'g'ri bu uyda o'tirib bo'lmaydi xuddi shu joyni tagi qanaqa qilingan salqin yozda salqin qishda issiq tomdan sovuq kirgizmaydi aytmoqchimanki xuddi shu tomga pena bosilgan joyni tagida yasashyaptimi demoqchiman yasashyapti hozirgi kunda yashashyapti yasasha effekti yaxshi effekt yaxshi keyin men o'zi ko'p joylardan ham eshitdim tomga pena quyilgan joylarda mana oddiy loy suvoqdi oldin yozda konditsioner sovutishi 1 soatda bo'lsa penadan keyin shu yarim soatga tushdi effekti yaxshiroq ekan deyishdi hamda bu u bo'lganligini hisobiga sразу effekti bilindidi deyishyapti to'g'ri zakolat berish kerakmi kerakmidi aka? yo'q zakolat shart emas uyga borib ishni yani boshlaymiz ellik foiz to'lov qiladi ishni tugatgandan keyin ра kelishuv bo'ldi o'sha o'sha kelishuv biror narsa qo'shilmaydi oraga лишний расход qilinmaydi tushunarli garantiya qancha dedig garantiya o'n besh yilga berilyapti garantiya o'n besh yilgik garantiya berilyapti do'stlar kimda kim tomga mana shunday penani quydirmoqchi bo'lsa joyda farqi yo'q ekan misol uchun pastroq tomlar bo'ladigan bo'lsa ham o'sha uchta işte komanda bilan kelib shu yerda o'zini maxsus penasini tayyorlab turib tomlarga mana shunday ko'rinishda işte, quyib berisharkan endi buni tekizlash tomoniga tamam, keladigan bo'lsak manimcha shu bitta uzun reykada agar sizlarga tekis yanaam yoqadigan bo'lsa yur'izi bo'ldi bo'laveradi ustidan tekizlab beriladi qolgan bo'yicha do'stlar mana hech qanaqa muammo yo'q keyin manau tumalaq tumalaq ko'pirgan joylari do'stlar man o'zim quyishagan joyida ham tomosha qilganman ya'ni quysa tepasi mana shundi <tüm gülüyor> tumaloq bo'lib qoladi qatiyotgan paytda e, misol uchun o'sha reyka bilan bitta tekiz olinadigan yani, bo'lsa tekis holatda bo'lib qoladi hmm. lekin buni ziyoni yo'q bu yer tekislanmagan umuman quyilgan quyilgan bo'ldi uydagi gazni tekislash shart emas deyishdi işte bizga shuni hisobiga biz tekizlamadik bu degani tomga de chiroy kerak emas degani chiroy kerak emas degani ha <laughs> asosiysi o'sha As issiq bo'lsin ha bir xilda 5 sm dan quyilsin razmeri bo'ldi natijasi uma mashina bo'lgan aka. Mana. quydirmoqchi bo'lsalar, bo'lsalari tom xullas bu tomonlarda mana yinada teshik man o'zim ko'rganim yo'q ovoz ham shumga ham hamda uh, shovqin shovqinsoronga ham xullas uda endi hozir eng keraklisi taiz toza turadi <laughs> top toza top toza turadi qachon chiqsangiz oppoq turadi narsalarni ham bemalol qo'yaverasiz endi bu loyda uh, aytadigan bo'lsa o'zi natijasini ko'ryapsizlar mana yorug'lar boru hamda yani ovoz shovqin deganida uyga eshitilib turadi tomda odam yurgani bunda eshitilmaydi shu tomonlari laz toshkentlardan ham telefon qilihadimi bemalol farqi yo'q qayedan zakaz qilishsa borib quyib beramiz zo'r do'stlar aloqaga chiqmoqchi bo'lsalarn yani, ikromjon akamizni telefon nomerlari ekranda telefon nomerga aloqaga chiqasizlar sizlarni xonadonlaringga mana shunday penani bemalol quyib berishadi sog' bo'linglar salomatda bo'linglar keyingi videolarimizda ko'rishguncha